Assalomu alaykum, go'zallarim, bormisiz, omonmisiz? Yana bir sizlarga ajinlarga zo'r ishlab beradigan набор imizni tanishtiraman. Doktor Gdan. Ushbu набор imiz Doktor Gdan Black Snail mahsulotlari, ya'ni teringiz uchun namlantiruv beruvchi toneri, serumi bo'ladi, kremi bo'ladi. Bu набор imizni birgalikda olib ishlatsangiz ham judayam yaxshi natija olasiz. Mana bu 25 yoshdan keyin yuzlarimizda ajinlar, tirishlar hosil bo'ladi. Ana shunda bularni olib ishlatsangiz, ana shu teringizdagi ajinlaringizni yumshatib beradi. Yuzingizga erta ajinlar tushib, nima deydi, terini oziqa berib, namlantirib beradida, yuzingiz ajin bo'lib qurib ketmaydi. Ko'pchilik ayollarimiz to'g'ri, yuzim o'zi yaxshi, hech narsa kerak emas deydi, lekin ba'zilarimizda albatta yuzimiz qurib ketadi, terimiz yallig'lanib, qurib, ajinlar hosil bo'ladi. Ana shu mahsulotlarimiz ajinlarga ishlab beradi. Ixtiyoriy, xohlasangiz toneri, xohlasangiz сывороткasi bilan, xohlasangiz kremini ham olib foydalanishingiz mumkin. Sizni yuzingizda qanaqangi muammolaringiz bo'lsa, bizni kommentlarda o'tsangiz, Telegram gruppamiz linkini qoldiraman. Shu yerdan kirib, yuzingizdagi muammolaringizga mahsulot so'rasangiz, men sizlarga tavsiya qilaman, olib ishlatib ko'rasizlar. Bu mahsulotlarimiz Koreyada Alviang do'konlarida sotiladigan, sizlarga ajoyib sinalgan, teri uchun judayam yaxshi natija beradigan mahsulotlarimizni tavsiya qilaman. O'zingizni ehtiyot qiling.